Assalomu alaykum kanalim a'zolari, barchangizga xayrli tong tilagan holda bugun men sizlarga g'alaning sho'rvachani ko'rsatib beraman. O'zingizlar bilasizlar, parhezni yengilgina suyuq taom hisoblanadi. Biz o'zbeklarimizda g'alaning sho'rvamiz sabzavotlarni oldindan to'g'rab tayyorlab oldim. Chunki ishga ketishim kerak, bolalarimga obid uchun g'alaning sho'rvachi qilib beraman, yengilgina ichib olishadi. Sabzavotlarimiz tayyor. Mana endi qozonga birinchidan solib pishirib olamiz. Mana qozonimga har doim o'zim ishlatadigan paxta yog'imdan solib oldim. Go'sht qavrilgan yog' solganim uchun ozgina issiqlik bilan g'izillayapti. Mana endi piyoz bilan baltaristkimizni solib yaxshilab aralashtirib qavirib olamiz. Piyozimiz 5 daqiqa qovrilgach, ustidan sabzimizni solib olib, yaxshilab buni ham aralashtirib qovishda davom etamiz. O'zingizlar bilasizlar, hurmatli bekalar, sabzimiz qattiqroq bo'ladi. O'shani evaziga ko'proq qovuramiz sabzimizni. Mana sabzini ham 5 daqiqa qavrib oldim. Ana endi buni ustida kartoshkamizni solib olamiz. Va yana aralashtirib qovurishda davom etamiz. Kartoshkani 3 daqiqa qovurib bo'lgach, kartoshkani ham ustidan pomidorni solib va yana yaxshilab aralashtirib qovurishda davom etamiz. Ovqatimizga mana salat bitoz priyatni tandirishlik uchun zira tabga ko'ra osh tuzi solib olaman. Endi sabzavotlarimiz ustidan suv quyib olamiz. Mana men 1 litr suv soldim. Ovqat qilayotganda hurmatli bekalar, porsiyaga e'tibor berasizlar. Men hozir bu ovqatni 3 kishi uchun tayyorladim. O'shaning uchun 1 litr suv soldim. Ovqatimiz qaynaguncha biroz olovini balantlab, og'zini yopib qo'yamiz qopqog'ini. Mana endi ovqatimizning sho'rvasi tayyor bo'lguncha, bir qaynab olguncha aniqrog'i farshimizni solib, polenechalarni tayyorlab olamiz. Mana farshimda ko'rib turibsizlar, yog' yo'q. O'zim tayyorlab olganman. Mesokadan chiqasi farshi. Magazinning farshlarini yog'lari ko'proq bo'ladi. Bu farshimiz ustiga bir dona piyozimizni katta tishli qirg'ichdan chiqazib olamiz. To'g'rasanglar ham bo'ladi, lekin to'g'raganda baribir kichkina to'g'rasi ham g'udda bo'lib bilinib qoladi. O'shaning evaziga men qirg'ichdan chiqazib olaman. Bunda ham kichkina bo'lmaydi mana. O'rta hol normalli chiqadi. Ham mazasi shirin bo'ladi. Piyozi borligi deyarli bilinmaydi. Ayniqsa bolajonlar manza qilib yeyishadi. Piyozlarni ajratmasdan ichida bilinmaydi piyozi. Mana tayyor farshimiz ustiga aralashma solamiz. Tuz, murch, zira, hamma narsasi ichida bo'ladi buni. Salat va tuzlari mana tabiga ko'ra osh tuzi solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Farshimizga yaxshilab ishlov bersak, ovqatga solganimizda ochilib, yoyilib ketmaydi.
farshimiz tayyor. Mana endi farshimizdan kerakli forma chiqazib olishimiz uchun qo'limizga olib, mana qo'lim ozgina yog'lab oldim. Mana. Ozgina hamma tarafini unga botirib olamiz. Va qo'limizga solib yaxshilab yumaloq holga keltirib forma berib olamiz. Mana. Qurilang ko'proq aylantirsanglar, dumaloqchalar, sharchalar shunaqa chiroyli chiqadi mana. Matlab ekanlar. Ko'ryapsizlar. Mana xlanishchalarimiz tayyorlab oldik. Endi qaynab turgan sho'rvamizga solib olamiz. Mana sho'rvamiz juda ham chiroyli qaynayapti, ko'rdinglar? Endi xlanishchalarimizni sekin astalik bilan solib olamiz. Xudo xohlasa juda ham mazali, приятный sho'rva chiqadi. Mana xlanishchalarimizni solib oldik. Qozonimizni tekin normada qilib olovini og'zini qiya qilib yopib qo'yamiz. Mana sho'rvamiz, g'alani sho'rvachamiz rasa chiroyli bo'lib pishdi. Ko'ryapsizlar? Hozir men sizlarga buni so'zab tamlarini ko'rib, g'alanichilarni qanaqa chiroyli pishganini ko'rsatib beraman. Mana hurmatli bekajonlar, sho'rvamiz tayyor. Juda ham suyuqmas. Mana ko'rib turganingizdek, suyuqligi o'rtacha. Endi kosalarimizga sizib, bemalol dasturxonimizga tortsak bo'ladi. Mana hurmatli bekajonlar, g'alani sho'rvachamiz tayyor. Mana ko'rib turganingizdek, g'alanichilar ham juda ham chiroyli chiqdi. Albatta sizlarga ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Ayniqsa qaramasi, qanatasi borlarga juda ham mazali shirin taom bo'ladi. Agar bu taom sizlarga yoqqan bo'lsa, retsept bosib obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.